Kichkinasi mana. Endi taroziga chiqyapti. Xudo xohlasa bu ham omon вообще semiz ekan. 478 kilo. 578 kilo degani. Ha. O, вообще bu ham yirtib qo'ydi toshni. Mana bunisi o'sha kilo ekan. Yo'q. 80. Arqon qo'yib yuboring aka, shunday holi qo'yib qo'ying. Arqonni qo'yib yuboring aka, uzilib ketib qo'yib yuboring arqonni. Qo'yib bo'ldi, turadi. 480. 82. To'xtaganini aytyapman-da aka, menga qizig'i yo'q, o'zidan kelishib olaveringlar. Mana to'xtadi-yu. 82 kilo 200 da aka. 482 kilo keldim. 482 kilo. Bittanda 60 kilo, minus 10 kilomi? Mana barakasini bersin. Yaxshi kunlarga ishlatinglar, manki pullarni aka. Sizlarga ham mollarni barakasini bersin, ha.